hurmatli tadqiqotchilar va kuzatuvchilar, men hozir DT faylini aynan tibbiyotga yoki farmatsevtikaga mo'ljallangan DT faylini import qilaman. Ko'rib turganingizdek menda import bo'ldi. Endi tab funksiyasini sinab ko'raman. Tab mana ko'rib chiqishingiz mumkin. Tabda men o'zgarish qilib ko'rish o'tkirligi qanday degan o'zgaruvchini oldim va mana shuni mana javoblarimda, ya'ni Google formamdagi javoblarim asosida tahlil qilib chiqamiz. Ya'ni bunda jami patsientlarimiz soni 101 nafar. O'shanda 19 nafari 19 nafarining ko'zida muammosi yo'q va ikkala ham yaqinni ham uzoqni tiniq ko'radi va unda miyopiya yoki gipermetropiya singari kasalliklar mavjud emas. Va bitta bemorda qolgan 29 ta bemorimizda uzoqni xira ko'rish, 52 ta bemorimizda yaqinni xira ko'rish kasalligi mavjud va bunda savol sifatida bitta savol, uzoq va yaqinni qanday ko'rasiz degan savol berilgan. Xo'p, bu birinchi qatorimizda nafarda, donada berilgan bo'lsa, ikkinchi qatorimizda foizda keltirilgan. Ya'ni jami 100 bitta bemorimizning 18.81% ko'rish o'tkirligi bilan muammo mavjud emas. 18.71% uzoqni xira ko'rish mavjud. 51.49% esa yaqinni xira ko'rish kasalliklari mavjud ekan. Ya'ni bu degani bizning bemorlarimiz kesimida atigi 18.81% da ko'z kasalliklari, ya'ni uzoq va yaqinni ko'rish bilan bog'liq kasalliklar mavjud emasligini, qolgan foizlarda esa mazkur kasalliklar borligini ko'rib chiqdik. Endi men tab funksiyasini qoldirgan holatda dori vositasining qancha zarurligini tahlil qilaman. Xo'p, dori vositasini zarurligini tab funksiyasi orqali tahlilini o'tkazaman. Bunda ham jami patsientlarim soni 101 nafar va ularning umumiy foizi 100% tashkil qiladi. Shunda 24 nafar bemor shifokor uzoqdaligi uchun dori vositasini olmasligini, bir nafar bemor chetda yashagani uchun dori vositasini olmasligini, 25 nafar bemor dorilarning qimmatligini, 23 nafar bemorda shifokorning ko'p dori yozishi, ya'ni bitta retseptdagi dori vositalarining soni ko'pligini va qolgan 28 ta bemorimizda shifokordan tibbiy maslahat so'rab dorixonadan dori vositasini xarid qilishi keltirilgan va ularning foizda ko'rsatkichlari 28 ta bemorning foizi 27.22% tashkil qilgan va qolgan holatlarda chetda yashash holati 99.99%, shifokorning uzoqligi 23.26%, dorilarning qimmatligi 24.75%,
shifokorning ko'p dori yozishi 22,27% tashkil qilishini ma'lum bo'ldi. TAF funksiyasi bizga nima uchun kerak? Aytaylik, ma'lum bir kasallik, masalan, urologiyada qo'llaniladigan dori vositalarining dori shakllari bir nechta shakllarda chiqariladigan bo'lsa, ya'ni bitta dori vositasining shakllari bir nechta A1, A2, A3, A4 holatda chiqariladigan bo'lsa, nechta bemorga qaysi dori shakli mosligi, foydalanishga qulay ekanini ana shu TAF funksiyasi orqali topsak bo'ladi. Bunda nechta bemorga A1 ma'lum bitta A dori vositasini nechta bemorga A1 shakli qulay, nechtasiga A2, A3, A4. Ularning foizida esa necha foizga degan joyida natijalarni olsak bo'ladi. Endi biz mana shu funksiyani o'zimizning dokumentlarimizga qo'shadigan bo'lsak, SDoc funksiyasi orqali amalga oshiramiz. SDoc tab, ya'ni bunda ham xuddi yuqoridagi natija qayd qilinadi, faqat farqi MyFileDoc orqali biz buni Wordga ko'chirib olishimiz va Worddan o'zimizni dissertatsiyamizga, maqolamizga, loyihamizga, grantlarga topshirayotgan bo'lsak, o'shalarga kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shuning bilan bugungi kodlarimiz va buyruqlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda bundan ham chuqur tahlillarni amalga oshiramiz va 99% holatida aynan sog'liqni saqlash tizimi bilan bog'langan holatda tahlil olib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.